man boshqa bir illat haqida batafsil gaplashmoqchiman bu ham endi riyo haqida ko'p gapirilgan ya'ni xo'ja ko'rsin suma suma degani birov eshitsin degani ko'p gapirilgan va hokazo ya'ni, yani bizga yod bo'lib ketgan masala bu lekin ko'pchiliklarimiz uchun maxfiy bo'lgan ko'pchiliklarimiz bu kasallik manda bo'lmasa kerak deb o'zimizni o'zimiz uzunumuz aldab yurgan bir kasallik bor sanda shu bormi desa shoshib yo'q manda u yo'q deydi lekin o'zi kasal o'zi kasal u kasalligini bilmaydi kasalligini bilish yo'li borda uni u sog'mi kasalmi tajriba qilib bilsa bo'ladi buni alomatlari bor lekin bechora o'zini kasal deb hisoblamaydi nima bu kibr judayam maxfiy bo'lgan lekin gunohi kabiralardan bittasi payg'ambar alayhissalom hadislarida bundan nihoyatda sizu bizni ehtiyot bo'lishga chaqirgan qalbida achidqi urug'idek ya'ni misqolchalik juda ham ozgina iymoni bor odam jannatga kirmasdan qolmaydi agar uni nomayi amolida yomon amallari tarozisini bosib ketgan bo'lsa bu amallarda do'zaxda poklanadi yonib poklanadi lekin abadiy qolmaydi qalbidagi zarracha iymoni uni jannatga olib chiqadi biz ham bir temir zanglasa olovda uni zangini ketkazib yaltiratamizku bandada ya'ni mo'min bandani yomon amallar ko'payib ketsa uni do'zax olovi poklar poklarekanda baribir jannatga kiritar ekan alloh taolo hadisda keladi shu kimni qalbida zarracha o'sha achidqi urug'ichalik iymoni bo'lsa u jannatga kiradi xavfli tomoni endi keladi kimni qalbida zarra o'sha achitqi urug'ichalik kibr bo'lsa u jannatga kirmas ekan lekin ko'pchilikni qalbida zarracha emas tog'dek kibrlar bor tan olgisi kelmaydi mard emas ya'ni bu kasallikni o'zida borligini tan olgisi kelmaydi yoki eshitgisi ham bilgisi ham kelmaydi bu haqida gaplashgisi ham kelmaydi lekin o'zi kasal mana hozir ko'ramiz o'zi inson nima uchun kibr qiladi degan savol nima sababdan nimalar ustida kibr qiladi sabablardan biri ilm ekan ya'ni ilm ustida ham kibr qilar ekan u dunyoviy bo'lsin diniy bo'lsin alloh manga ko'pchilikka bildirmagan narsani bildirganman man odamlardan bir pog'ona tepadaman degan odam o'sha shaytonni xizmatkori bo'ladi man uman man buman deb turib o'ziga baho berdimi ilmi sababli bilishligi sababli yo'q unda kibr bor ekan chunki alloh taolo fotir surasi yigirma sakkizinchi oyatda alloh taolodan bandalar o'rtasida bandalar orasida faqatgina olimlargina qo'rqub uni olgan ilmi ollohdan qo'rqitmasa u ma'lumotni xuddi telefonni ichiga chip qanaqa joylanadi mikrosxema shunaqa qilib joylab olibdi xolos boshqa narsa emas u tugul bandani ziyoniga hujjat bo'lishi uni hisob kitobi bor so'rovi bor nimaga o'rganding nimaga amal qilmading degan buniki qattiq bo'ladi yoki nimaga sanga bildir, bildirilgan ilmlarga odamlarga mutakabbirlik qilding o'zingni bir pog'ona tepa olding bilaman deding mensimading va hokazo yomon narsa ikkinchisi kibrni sabablaridan bittasi amal kibrni sabablaridan bittasi amal ya'ni ko'proq namoz o'qir mayli sadaqa qilar maxfiy ehsonlari bordir kechasi tahajjud namozini o'qir nafl namozlari ko'pdir zikrlar ko'pdir shu birovga aytmayapti hali ichida o'ylab yuribdi shu odamnarni ichidan man sal ko'proq ibodat qilsam kerakda deb turib o'ziga baho beryapti bu ham kibrga kiradi amali tufayli